assalomu alaykum aziz qadrli obunachilarimiz hurmatli yurtdoshlarimiz biz cheksiz davriy onli kassalar mavzusini 20 misolga kelgan edik. demak yigirmanchi misoldan davom ettiramiz mana bunga e'tibor berasizlar buni o'sish tartibida joylashtiring deyilgan Xo'p, biz buni nima qilamiz ya'ni bu yerda biz mana bu A ni quyidagicha yozishimiz mumkin ya'ni mana qarab turasiz 7 qavs bilan vergula orasida to'rt raqami turibdi lekin qavs ichidagi raqamlar takrorlanadigan raqamlr hisoblanadi shuning uchun o'ttiz ikki o'ttiz ikki o'ttiz ikki qilib yozib olamiz mana shunday ketaveradi cheksizlikkacha ketadi ho'p endi keyingisi bsida qarab turing yetti demak bu to'rt yuz o'ttiz ikki takrorlanar ekan to'rt yuz o'ttiz ikki to'rt yuz o'ttiz ikki va hokazo va hokazo ketadi ho'p keyingisi sida yetti uh, butun qirq uch boshlanadida qolgani ikki ikki ketaveradi takrorlanib ikki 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 ketadi ho'p tushunyapsizlar endi ds dg e'tibor berasizlar yetti uh, bu qirq uch yigirma to'rt xolos mana a qirq uch yigirma to'rt sonlarni hammasini bir qatorga yozdim iloji boricha bir birini bir, tagiga e'tibor beramiz demak mana yettilar teng ketdi bular to'rtlar teng bular ham ketdi mana bu uchlar ham teng demak ikkili ham teng bo'lyapti endi mana bunga yetib berasizlar bunda kattasi mana ikkita to'rt kattalik bo'lyapti lekin buni raqam shu şey yerda tugayapti lekin bunda uch ketyapti shuning uchun bizda eng kattasi b ekan de. uz yani de demak b eng kattasi bo'lyapti bu yerda o'sish tartibida yozishimiz kerak undan keyin kattasi o'z o'zidan mana bu ikkinchi to'rt ya'ni d javobdagi to'rt bundan kichkina d javob kichkina va endi bular ham ketdi tengladik bularni endi mana bu ular o'z uz o'zidan mana bu yerda 3, mana bu yerda 3, mana bu yerda esa 2 bo'lyapti o'z de. uz o'zidan demak a aligi kattaligi kelib chiqyapti demak bundan kichkinaroq a va undan eng kichkinasi demak mana bu s javob bo'lyapti mana shunda endi bular o'z tartibida joylashdi va bu javob bizda mana bu s javobimizda turibdi javobni belgilab qo'yamiz demak keyingi yigirma birinchi misolimizda ho'p bu yerda aytilgan a va b harflari aslida sonlar deb ketilgan demak shuni ishlashimiz kerak man birinchi ish ikkinchi ish qilib ishlayman demak birinchi suratda ishlaydigan bo'lsak mana buni a butun a taqsim to'qqiz deyman va plyus mana buni esa b butun b taqsim to'qqiz deyman shunda maxrajlar bir xil shunda quyidagicha bo'ladi ya'ni hop butun qismlarni qo'shamiz a plus b qo'shilgan yozsa ham bo'ladi yozmasa ham bo'ladi demak suratlarni qo'shamiz chunki mahrai bir xil a plyus b taqsim to'qqiz endi bu kasrimiz o'zinglar bilgandek bunga to'qqiz ko'payadigan bo'lsa to'qqiz ko'payadi bunga hmm, to'qqiz a b ichida to'qqiz a u bab bo'lib o'n a plus b taqsim to'qqiz bo'lib qoladi hop endi ikkinchi ishimiz ikkinchi ishimiz mahraj bajaramiz mahrajda buni a butun a, a taqsim to'qson to'qqiz deyman chunki has ichida ikkita ikkita ishora turibdi ya'ni ikkita son yoki harf turibdi va plyus b butun b taqsim 99 to'qqiz deyman shunda a plyus b butun a plyus b taqsim 99 to'qqiz hosil bo'ladi va bu ham demak sizlarga emas bunga demak to'qson to'qqiz mana o'zi asli mana ikkitasi ham bitta narsa misol uchun bu butun o'rtasida plus yozsa ham yozmasa ham bo'laveradi buni bunga to'qson to'qqizg ko'paytirib a plus bni qo'shdigan bo'lsak yuz a plus b taqsim to'qson to'qqiz hosil bo'ladi ko'ryaptimi sizlarga to'qson to'qqiz hosil bo'ladi endi oxirgi uchinchi ishimiz hop uchinchi ishni bajaramiz demak birinchisini ikkinchisiga bo'lamiz ya'ni birinchi ishimizni ikkinchi ishiga bo'lamiz chunki birinchi ishimiz suratida o'n a plyus b taqsim to'qqiz buni bo'lish bunaaqilib bo'lish qilib buni yozib o'tirmayman ko'paytirish qilib turib uni teskarisini yozib kelsak bo'ladi bilasizlar demak to'qson to'qqiz taqsim yuz a plyus b yozaman va bu yerda a plyus blar qisqarib ketadi mana bu o'n bilan yuzni bitta nol qisqaradi to'qqiz bilan to'qson to'qqiz qisqarib bu yerda o'n bir qoladi demak bizda bir butun o'nda bir javob qolyapti bu javobimiz esa kitobimizda d javob turibdi javobni belgilab qo'yasizlar keyingi yigirma ikkinchi misolimizga e'tiboriani qaratasizlar buni ham birinchi ish ikkinchi ish qilib ishlayman chunki sizlarga tushunarli bo'lishi şey kerak demak suratna şey ishlayman buni yozaman suratda to'rt butun mana buni to'rt yuz qirq to'rt ayrilgan qirq to'rt yozamiz chunki vergi bilan qavs orasida qirq to'rt turibdi to'rt yuz qirq to'rt ayrilgan qirq to'rt shunda to'rt yuz qoladi bu yerda demak mana buni ichida bitta raqam turibdi bitta to'qqiz yozaman va ikkita to'rt turgani uchun ikkita nol yozaman bu yerga va plyus ikkinchi uch butun besh yuz ellik besh taqsim to'qqiz yuz to'qson to'qqiz yoziladi bu yerga uchta besh bo'lgani uchun bu yerga ham uchta to'qqiz yoziladi va buni hisoblaydigan bo'lsak demak mana bu ikkita nol qisqarib ketadi bular ham bir yuz o'n birga qisqarib ketadi besh taqsim to'qqiz qoladi butun qismani qo'shsak yetti bo'ladi va to'rt taqsim to'qqizga besh taqsim to'qqizni qo'shsak to'qqiz taqsim to'qqiz hosil bo'ladi shunda mana bu sakkiz javob chiqyapti ho'p endi ikkinchi ishimiz mahrajga kelsak mahraj sakkiz butun sakkiz yuz sakson sakkiz minus sakkiz sakkiz yuz sakson bo'ladi bu yer taqsim bu yerda ikkita sakkiz turibdi ikita to'qqiz yozamiz va bu yerda bitta sakkiz turibdi bitta nol yozamiz shunda plyus endi mana bu yetti butun bir yuz o'n bir minus o'n bir bo'ladi bilasizlar buni bir yuz o'n bir minus o'n bir shunda bir yuz o'n birdan o'n birni ayirib yuborsak yuz bo'ladimi yuz bo'ladi demak mahrajda esa to'qqiz yuz bo'ladi demak bu sakkizga yettini qo'shsak o'n besh 8 bu 8 taqsim to'qqiz bo'lib qoldi chunki mana bu nollar qisqari bular ham 11 ga qisqarib ketadi nollar qisqaradi bular 11 ga qisqaradi 8 taqsim to'qqiz mana bu esa 2 ta nol qisqarib 1 taqsim to'qqiz shunda 8 taqsim ga 1 taqsim ni qo'shsak 9 taqsim to'qqiz hosil bo'ladi bu yer ham bu misolimiz 16 bo'ladi ikkinchi ishimiz demak ikkinchi ish 16 bo'ldi demak bu 8 taqsim o'n chiqyapti hozir uchinchi ishni mana bu bo'lishni bajaraman mana buni noto'rikasiga aylantiraman to'rtna uchimiz o'n ikki o'n ikkini ikkiga qo'shsak o'n to'rt o'n to'rt taqsim uch ko'paytirilgan endi mana buni noto'g'rkasiga aylantirib teskarisiga oldiraman ya'ni bitta o'n beshmiz o'n besh o'n uch qo'shsak yigirma sakkiz yigirma sakkiz taqsim o'n beshni o'n besh taqsim yigirma sakkiz deb yozamiz shunda mana bular qisqarib ketib bu yerda besh qoladi bular qisqarib ketdi bu yerda ikki qoladi demak besh taqsim ikki javob qolyapti bu yerda endi mana bundan chiqqan bundan chiqqaniga qo'shamiz to'rtinchi ishimiz qo'shish amali demak sakkiz taqsim o'n olti edi sakkiz taqsim o'n oltimiz bir taqsim ikki degani qo'shilgan besh taqsim ikkini qo'shamiz va bunda olti taqsim ikki chiqib bizda uch javob chiqadi kitobda bu javob bormi yo'qmi bilmadim lekin mana shu javob to'g'ri javob shuni belgilab qo'yasizlar manimcha bu javob ko'rinmaydi kitobimizda ho'p biz esa keyingi misolga o'tamiz keyingi misolimiz quyidagicha ekan demak birinchi suratni bajaramiz surat uch butun to'qqiz taqsim to'qqizga teng va plyus to'rt butun to'rt taqsim to'qqiz va minus ikki butun ikki mm, taqsim to'qqiz demak butun qismlari uchga to'rt yetti yettidan ikkini narsak besh bo'ladieak hammasi mahraji bir xil to'qqizga to'rtni qo'shsak o'n uch o'n uchdan ikkini narsak o'n bir bo'lyapti o'n bir taqsim to'qqiz besh butun o'n bir taqsim to'qqiz bo'lyapti endi ikkinchi ishimiz ikkinchi ishimiz mahrajimiz bir butun yani o'n bir minus bir bo'ladi bu ya'ni o'n bir minus bir degani ho'p o'n degani albatta mahraj desa to'qqiz yuz yozamiz va plyus ikki butun yigirma ikki minus ikki yigirma taqsim 90 yozamiz va minus xo'p 3 butun 33 uch minus uch o'ttiz taqsim 90 yozamiz bu yerga shunda mana bu nollar qisqarib ketdi qisqardi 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 va bular ham qisqarib xo'p demak bular 90 qolganlar 9 ham bo'lib qoldi bularga 10 dan beramiz bunga ham 10 beramiz butun qismlarni hisoblaymiz butun qismani birga ikki uch uchdan uch yorsak nol bo'lyapti ho'p butun qismi nol bo'lyapti endi maxraj to'qson bo'ldi birga qo'shamiz 1 birga qo'shamiz mana bu yerda 20 bo'ladi birga yigirma qo'shsak yigirma 21 yigirma birdan o'ttizni ayrsak to'qqiz ya'ni minus to'qqiz hosil bo'ladi minus to'qqiz demak endi suratni maxrajga bo'lamiz 3-chi ish buni noto'g'ri kasga aylantirsak 5 ta 9 45, qirq -hmm, -hmm. -hmm. beshga well. o'n birni qo'shsak ellik olti bo'ladi ellik olti taqsim to'qqiz va bo'lingan bu ko'paytirlgan qilib turib mana bu minus bir taqsim o'n edi buni teskarisiga og'darilsak minus o'n bo'lib qoladi shunda minus besh yuz oltmish butun besh yuz oltmish taqsim to'qqiz bo'lib qolyapti bu degani besh yuz oltmish to'qqizga bo'lsak ichida minus oltmish ikkita butunlik bor va u davomida ikki takrorlanib ketaveradi u uyog'iga endi biza to'g'ri javobimiz esa shunda d javobla kelib chiqyapti javobni belgilab qo'yamiz demak keyingi misolimiz ham quyidagicha mana man, buni sizlarga tushunarli bo'lishi uchun birinchi ishni ikkinchi ish qilib ishlayman birinchi ishimiz mana bu asosiy kasr chizig'i demani hisoblaymiz hop mana no, so, man, bu uch um, uch to, taqsim to'qson bo'ladi uch yani, taqsim yani, to'qson bo'lingan o mana bu esa uch taqsim to'qson to'qqiz bo'ladi to'qson to'qqiz va bu teskarichasiga og'darganimizda to'qson to'qqiz taqsim to'qson bo'lib va bu to'qqizga bo'li o'n bir taqsim o'n bo'lyapti o'n bir taqsim o'n bo'ldi endi mana bu maxraj o'sha o'n bir taqsim o'nni ikkinchi ish o'n bir taqsim o'nni bo'lamiz yigirma ikki taqsim to'qson to'qqizga shunda o'n bir taqsim o'n ko'paygan to'qson to'qqiz taqsim yigirma ikki bo'lib ho'p yigirma ikki bo'lib mana bular qisqarib ketdi mana bu yerda ikki qoladi shunda to'qson to'qqiz taqsim yigirma javob qolyapti bu yerda demak mana shu yergacha plyusgacha to'qson to'qqiz taqsim yigirma chiqyapti endi uchinchi ish mana buni bunga bo'lamiz 33 uch taqsim to'qson degani bu buni 3 taqsim to'qqiz desak bo'ladi 3 taqsim to'qqiz dedik mana buni o'zini yani endi bo'lingan 3 taqsim to'qson biz buni 3 taqsim to'qqiz ko'paytirlgan to'qson taqsim uch deymizda de. mana bilan qisqartirib buni qisqartirib bu yerda 10 javob chiqyapti endi ish ishqilib siqsinda endi eng tepadagi mana buni 2 taqsim to'qson to'qqiz deymiz to'rtinchi ish 2 taqsim to'qson to'qqiz ko'rinyaptimi ho'p ikki taqsim to'qson to'qqiz yozdim eng tepani ikkinchieng tepa bo'lingan 10 bo'ladi-da. shuni biz ko'paygan 1 taqsim o'n deylik va tenglik Xo'p, 2 taqsim to'qqiz yuz to'qson javob chiqyapti bu yerda hop shu qoladi ikki taqsim to'qqiz yuz to'qson endi oxirgi ishimizg'hu beshinchi ishimiz demak birinchisidan javob to'qson to'qqiz taqsim yigirma chiqqandi va shunga qo'shamiz ikkinchisini to'qson to'qqiz taqsim yigirmaga qo'shamiz ikki taqsim to'qqiz yuz to'qsonni ho'p bu oxirgi ishimiz demak bunga 2 ko'paytiramiz bunga 99 ko'paytiramiz sizlardan bitta iltimos bugunga to'qson to'qqizni kvadratiga qo'shasizlar 4 ni va buni bo'lib qo'yasizlar ikkita to'qqiz o'n 18, ikkita to'qqiz o'n sakkiz o'n to'qqiz shunga bo'lib qisqaradiganini qisqartirib qo'yasizlar iltimos shu yergacha to'g'ri va sizlar oxiriga yetkazish sizlarni vazifanglarga endi chunki sig'may holyapdi borgan sari qani bir ishlab javobga chiqarib qo'yasizlar iloji bo'lsa komentariyada izoh qoldirasizlar degan umiddaman kanalimizga obuna bo'lishni va layk bosishni unutmang e'tiboringiz uchun rahmat